Biz ey Allah men xatalashibman deb tövbe qilgan vaqtimizda Alloh taolo shundoq bir xushal bo'ladi-ki, bir odam tugisi bilan cho'lning ichiga kirib, tugisini yo'qitib qo'yib, "Ah, endi men tugidim" deb turgan vaqtda ushtimda tugisi kelsa, qandoq xushal bo'lsa, Alloh taolo bizdan uningdan bekkirak xushal bo'ladi. Tövbe bir musulmon uchun mana shundoq ulug' va muhim bo'lg'achqa, shayton bir musulmonning oldini tövbedan tusish uchun har xil hiyla mikr va tuzoqlarni quruydi. Shayton musulmonni tövbedan tusish uchun qo'yadigan eng chong hiyla mikrning birisi bo'lsa, bundaqda haqiqiy samimiy bo'lgan tövbe qandoq bo'ladi? Biz bugün şeytan intayin yaman ko'radigan, Alloh taolo intayin yaxshi ko'radigan bir amal haqida to'xtalamiz. U bo'lsa-mu tövbe qilish. Tövbe deganlik şeytandan yüz örüş, Allah'a yüzleniş deganlik. Bu sebepten bir adam tövbe qilsa, şeytan intayin qayg'uradi. Alloh taolo bo'lsa tövbe qilgan bandisini intayin yaxshi ko'radi. Bu haqda Alloh taolo Qur'on Karimda "Innalloha yuhibbut tawwabin." Alloh taolo tövbe qilguvchilarni yaxshi ko'radi deydi. Biz odatda tövbe qilinsa, tövbe fosiq, gunohkor odam qiladigan ish deb o'ylab qolishimiz mumkin. Amaliyotda tövbe bo'lsa, butun payg'ambarlarning sunnati. Odam alayhissalomga tövbe qilgan, Yunus alayhissalomga tövbe qilgan, bizning payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom "Ya ayyuhan nas tubu ilallah fa inni atubu fil yawm ilayhi 100 marra." Ey xaloyiqlar, Allohga tövbe qilinglar. Men Allohga bir kunda 100 qatim tövbe qilaman deydi. Chunki bir odam tövbe qilgan vaqtida, Alloh qaytgan vaqtida Alloh taolo u odamdan ajoyib xushal bo'ladi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom Alloh taoloninki bandisiga qanday xushal bo'lganligini tuvandagi hadis orqali ajoyib o'xshatib bizga tasvirlab beradi. Ya'ni qaqas bir cho'lda bir odam tugisini yo'qitib qo'ygandan keyin nihoyat qayg'uradi. Ondan keyin uxlab qopsa, tugisini qishida topgandan keyin ajoyib xushal bo'ladi. Dal mush odamninki, ya'ni cho'lda tugisini yo'qitib qo'yib, qanday qilaman deb endishiga tushgan vaqtida, tuyuqsiz holda tugisini topgan vaqtidagi xushallikqa o'xshash Alloh taolo bandisining tövbesiga ana shunda xushal bo'ladi deydi. Shundaqla tövbe bizga jannatning eshigini ochadi. Alloh taolo Qur'on Karimda "Va man taba va amila solihan fa ulaika yadkhulunal jannata va la yuzlamuna shay'a." Qanday bir odam tövbe qildi ekan va yaxshilarni qiladi ekan, ana shular jannatga kiradi. Ularga hech qanday zulm qilinmaydi deydi. Shundaqla tövbe gunohlarimizni savobga aylantiradigan mana shunday xosiyatli ibodat. Alloh taolo Qur'on Karimda "Man taba va amana va amila solihan fa ulaika yubaddilullohu sayyiatihim hasanat." Qanday bir odam Allohga tövbe qiladi ekan, Allohga iymon aytadi ekan, yaxshi amallarni qiladi ekan, Alloh taolo ularning yomon ishlarini, gunohlarini yaxshilikqa aylantirib beradi deydi. Shundaqla tövbe bizni mush hayotda huzurli, xotirjam turmushga erishtiradi. Alloh taolo Qur'on Karimda "Va anistagfiru robbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma." Sizlar Allohga istig'for aytinglar va Allohga tövbe qilinglar. Mushunda qilsanglar, Alloh taolo sizlarni o'lguchilik, yaxshi turmushda yashitadi deydi. Uningdan boshqa tövbe bizning rizqimizga barakat yog'diradi, rizqimizni mo'l qiladi. Alloh taolo Qur'on Karimda Nuh alayhissalomning tili orqali "Istagfiru robbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara." Allohga istig'for aytinglar, ya'ni Allohdan tövbe, kechirim talab qilinglar. Mushunda qilsanglar, Alloh taolo sizlarning butun gunohlaringlarning hammasini afv qiladi va shundaqla osmondan mo'l yomg'ir yog'dirib beradi. "Va yumditkum bi amwali va banin." Va shundaqla sizlarga mo'l rizq va shundaqla ko'p farzand ato qiladi. Va shundaqla sizlarga bog'chilarni va o'stanglarni qiladi deb tövbening mana shundaq rizqimizning keng bo'lishiga sabab bo'lganligini xabar beradi. Shundaqla tövbe bizni farishtalarning duosiga nail qiladi. Farishtalar tövbe qilgan kishilarga "Faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim." Ey Alloh, tövbe qilgan va sening yo'lingga ergashgan kishilarning gunohlarini afv qilgin. Ularni jahannam azobidan saqlagin deb duo qiladi. Mana shundaq fazilatlari va ortiqchiligi bo'lganligi uchun bizning payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom ilgirki va keyingi gunohlarning hammasi afv qilingan turib bir kunda 100 qatim tövbe qilaman deydi. Endi payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomdek ma'sum bir inson kunda 100 qatim tövbe qildi ekan, bizdek fosiq, gunohkor bir insonlarningki tövbe qilmay tövbedan bexud yurishi nima degan echinishlik. Shundaqla bizning tövbedan yiroqlashimiz bizni nimalardan mahrum qoldirdi? Bugun kunimiz qaraydigan bo'lsak, gunohlarga tövbe qilish emas, gunohlarni normal sanaydigan, hatto gunohlarni boshqalarga tashviq qiladigan holat keldi. Demak, agar aramizda tövbe bo'lgan bo'lsa, gunohlarga bunchalik petib ketmaydi. Gunohlarda bunchalik yuraklik bo'lib ketmaydi. Demak, tövbe bizni doim o'zimizning xatolashganligini o'zimizga his qildirib turadi. Chunki shayton bizni bir gunohni qildirgan vaqtida, dastlabda uning bir gunoh ekanligini bilsakmi, tadrijiy holda uni bizga normallashtiradi. Undan keyin shayton bizga yana vasvasa qilib, uni qo'g'daydigan, uni himoya qiladigan, oqlaydigan, hatto u gunohga boshqalarni chaqiradigan holatga elib keladi. Shuning uchun bir musulmon uchun har doim tövbe intayin muhim. Shunga har vaqt o'zimizni tekshirib turishimiz, qilgan gunohlarimiz haqida, xatoliklar haqida
endi jamiyat shundaq, buningga amal yo'q, hamma odam shundaq qilyotidi deb qaramasdan, amalsiz bo'lgan ishlar qartami, ey Alloh, amalsiz shundaq qilib saldik, bizni afv qilgin, bizni kechirim qilgin, bizga amal bo'lmadi deb o xatoligimizni aqlamasdan doim tövbe qilib turishimiz kerak. Chunki bir jamiyatda qanchalik baloyi am, ya'ni qanchalik o'nlashib ketgan bo'lsin, xato yana xato, gunoh yana gunoh. Agar biz uni aqlasak, bu vaqtda ish texmi xatarlik bo'ladi. Agar aqlamay amalsiz ba'zi bir gunohlar bo'lib qolsa, agar biz o'zimizni kichik tutib, u gunohdan doim tövbe qilib tursak, Alloh taolo bizni afv qiladi. Aksiya gunohlarimizga tövbe qilmay, birsimizga tövbeni tavsiya qilmay mengavasak, biz Allohning azobiga loyiq bo'lamiz. Shundaqla bu vaqtda tushgan azob shu gunohni qilgan kishilarga emas, shu jamiyatdagi shu gunohlarni to'smagan, tövbeni birsimizga tavsiya qilmagan bütün kishilarning hammasiga tushadi. Alloh taolo bu vaqtda Qur'on Karimda "Vattaqu fitnatan la tusibannallazina zalamu minkum xassa wa'lamu annalloha shadidul iqob." Zalimlar bilinlam cheklanmaydigan, uni to'smagan, tövbeni birsiga tavsiya qilmagan, gunohni normal sanagan hamma odamga o'rtaq tushadigan Allohning azobidan qo'rqinglar. Wa'lamu annalloha shadidul iqob. Bilib qo'yinglar, Allohning azobi nihoyat qattiqdir deydi. Demak, biz gunohlarimizga tövbe qilmay, boshqalarning gunohlaridan to'smay, shundaq yashab ketaveradi ekanmiz. Allohning azobi hammamizning ustiga o'rtaq tushadi. Shundaqla bugun kunimizdagi eng chong gunohlardan birisi bizga bo'layotgan zulmlarga qarshi hech qanday bir ish qilmaslik, uning qarta bosh qatirmaslik. Ma bizning mazlum xalqimizni jaholatdan qutuldirish va yoki zulmdan qutuldirish uchun hech qanday xiyol qilmaslik, o'ylanmaslik bu bugun kunimizdagi hammamizning eng chong jinoyati. Gunoh desa tamaki chekish va yoki aroq ichishlam insonlar kelmasin. Bu mu gunoh? Ammo ustimizdagi mas'uliyatni ado qilmaslikmi eng chong gunoh. Bu sababdan agar imkoniyatimiz bo'lmasa, ey Alloh, bizning bu gunohimizni afv qilgin. Nurg'un kishilar ichidan bizni tanlab bu erkin dunyoga elib chiqding. Bizga nurg'unlagan imkonlarni berding, lekin biz bu mas'uliyatni ado qilolmadik. Bizni afv qilgin deb o'zimizning kamchilikini doim e'tirof qilib turishimiz kerak. Hargizmi hamda qanday qilamiz deb o'zimizni mas'uliyatsizlik va yoki mas'uliyat yo'qdek bu xil holatga kelib qolishdan qattiq saqlanishimiz kerak. Shuning uchun bugungi biz Uyg'urlar tövbega intayin ehtiyojli. Agar biz tövbe qilmay, vatandagi xalqimiz xiyolimiz yo'q, Alloh taolo mana shunday erkin dunyo ne'matini bersimi, o'zimizning iymonda, islomida shakllanib, tug'an siri islomdan chekitishga, islomdan chekinish qarab maqadigan bo'lsak, Allohning azobi bizga haqiqatan keladi. Chunki Alloh taolo bizga necha million insonlarga bermagan bir erkinlikni bersa, u mazlum xalq qarta bir ish qilishdi yo'q. O'zimizning iymondan chekinsak, haqiqatan biz Allohning azobiga loyiq bo'lamiz. Alloh taolo bu vaqt Qur'on Karimda "Va ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum." Sizlarga yetgan musibat sizlarning qilgan gunohinglar sababli bo'ladi deydi. Bugun kunimizda chet elda nurg'unlarga har xil musibat keliglik va shundaqla Uyg'urlarning hammasiga ba'zan meliga keliglik, ba'zan jiniga keliglik, ba'zan iqtisodiga keliglik, ba'zanki avlod farzandlariga keliglik. Bu vaqt biz o'ynashimiz kerak. Nimani xato qildik? Biz ma erkin dunyoga chiqib bo'lgandan keyin g'amimizni nimaga aylantirdik? Burunqi vatandagi diniy qizg'inligimiz bormi? Vatandagi dinni g'am qildigan bu ish bormi, yo'qmi? Vatanda dinni g'am qilgan vaqtimizda, islomni g'am qilgan vaqtimizda ishimiz qandoq yurishgan? Endi ma chet elga chiqqandan keyin Alloh islom deydigan gapni bir yerga cho'rvatib, erkin dunyoga chiqdik deb faqat o'zimizni o'ylagan vaqtda ishimiz qanday bo'ldi, qanday yurishdi, farzandlarimiz qanday cho'ng bo'ldi? Bu vaqtda o'ylashimiz kerak. Chunki Allohning azobi doim iqtisodiy ziyonlan bo'lmaydi. Ba'zida Alloh taolo bizni farzandimiz orqali azoblashi mumkin, ba'zida ayolimiz orqali azoblashi mumkin, ba'zida iqtisodimiz orqali azoblashi mumkin. Demak, Allohning azobi o'ylamagan yerdan keladi. Demak, biz navbatda hammamiz degudek ustimizga mas'uliyat ado qila olmay gunoh o'tkazyapmiz. Buning qarta har vaqt tövbe qilishimiz kerak. Shundaqla vatandagi o'xshash va yoki vatandagidan bekrak o'zimizning dini islomga mahkam eslashimiz kerak. Chunki payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom hadisda "Innan nas iza ra'u zolim va lam ya'khudhu ala yadayhi." Agar kishilar zolimni ko'rib turib, ya'ni ustiga zulm bo'lgan tursa, tuqqanlarga, ota-onalariga zolimlar zulm qilgan tursa, u zolimni to'smasa, uning qarshi bir ishlarni qilmaydi ekan, yushikullahu ay ya'ummahum bi'iqabin min 'indihi thumma yad'unahu fala yustajab lahum. Alloh taolo ularga o'z tarafdan bir azob avatadiki, ular Allohga duo qiladi, duosini ijobat bo'lmaydi deydi. Demak, biz bugun kunimizda erkin dunyoga chiqib oldik deb hech qanday bir mas'uliyatimiz, majburiyatimiz yo'qdek bexud yashab ketsak, Alloh tarafidan bir azob keladiki, u azobning bir alomati shuki, duo qilamiz, duoyimiz ijobat bo'lmaydi. Shundaqla shaytonning bu masalada bizga vasvasa solishdan qattiq saqlanishimiz kerak. Chunki mana shu vaqtda shayton bizga vasvasa qilib, "Ey qara dunyoda nurg'unlagan zolimlar tursa, nurg'unlagan kofirlar tursa, nima uchun Allohning azobi ularga kelmay, bizdek Allohga ishongan, Allohga namoz o'qiganlarga keladi" deb vasvasa qilish mumkin. Alloh taolo Qur'on Karimda "Va la tahsabannallaha g'afilan amma ya'malu zalimun." Zalimlardan Allohni bexabar deb o'ylamanglar. Hargizmi nima uchun Alloh taolo zalimlarni azoblamaydigando, nima uchun bu kofirlar yashab ketaveradigandu, nima uchun musulmonlarga yordam qilmaydigandu? Ajaba bizga tövbe qilmoqligimiz uchun Alloh taolo bizga azob avatami? Nima uchun u zalimlarga azob avatmaydi deb bu xil vasvasaga tushmanglar. Allohni bexabar deb o'ylamanglar. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Alloh faqat ularni ko'zlari chekchib ketadigan dahshatli kunda texmi qattiq azoblash uchun ba'zida ana shunday zalimlarning azobini
kechiktiradi deydi. Alloh taolaning o'ziga ishongan mu'min musulmon bandalarga ba'zi azob va jazolarni berib, mushu dunyoda jazolaganligi u bandalarga Allohning rahmat qilgani. Chunki bu dunyodagi azoblar, musibatlarning hammasi vaqtliq, ammo qiyomat kuniga qo'yib qo'ysa, u texmi xatarlik. Chunki qiyomatdagi azob texmi uzun, texmi dahshatlik. Ma dunyodagi mahkama kichik bir mahkama, ammo qiyomatdagi mahkama bo'lsa, noydi cho'ng bir mahkama. Shuning uchun Alloh taolo ba'zi zolimlarning azobini ana shu dahshatlik mahkama, shundaqla uzun bo'lgan qiyomatga qoldiradi. Chunki ba'zi zolimlarni mohiyatda azoblasa, jazolasa, ularning jazosiga tegishli jazo belgilab bo'lmaydi. Masalan, tarixda o'tgan nurg'ulg'an zolimlar bor. Million, 2 million, 3 million odamlarni o'ltirgan. U odamni akelib o'ltirish bilan bu 2 million odamning jazosi ilinamdi? Ilinmaydi. Alloh taolo o zolimlarni ana shunday o'lim bo'lmagan, tirisi kuyib ketib ketsa, yangidan tiri almashtirg'ili bo'ladigan qiyomat kuniga qoldirib, ularni dahshatlik azobda azoblash uchun ana shunday ularning azobini kechiktiradi. Shunga hargizmi nima uchun Alloh taolo zolimlarni azoblamaydigandi deb o'ylamaylik. Alloh taolo zolimlarni chuqum jazman azoblaydi. Lekin Alloh taolo Allohga biz ishonganligimiz uchun bizga rahmat qilib, bizga signal berib, mushu dunyoda tavba qilib olishimiz, o'zimizni tepib olishimiz uchun ba'zi azroq musibatlarni beradi. U bir signal, u bir ogohlantirish. Aqlli mu'min undan dars olib, darhol tavba qiladi. Ammo qachoniki xatolatsa, ishimiz o'ngga ketaversa, Alloh bizni azoblamasa, bizga musibat bermasa, bu vaqtda ansirishimiz kerak, bu vaqtda qo'rqishimiz kerak. Chunki bu istidraj, Allohning qo'yib baxatarlik. Alloh qo'yib o'tadi. Ba'zida qiyomat kuni qolib qo'yadi. O'lim bo'lmagan mangulik yashaydigan u hayotda uning azobini tatimiz. Ba'zi vaqtda qo'yib o'tadi, ushtum tutadi, cho'chib ketamiz. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom bu haqda: "Iza ra'aytalloha yu'til 'abda min ad-dunya 'ala ma'asihi ma yuhibbu, fa innama huwa istidraj." Agar sen Alloh taolaning bir bandiga, o banda gunoh o'tkazib turib, dunyodan yaxshi ko'rgan narsalarning hammasini birvatqanligini ko'rsang, bilib qo'ygan u istidraj, u qo'yib o'tish, ya'ni halokatga tadrijiy yaqinlashtirish. Alloh taolo Qur'on Karimda: "Falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay." Ular nasihatlarni unutgan chaqda ular hamma eshiklarni ochib, ular birilgan narsalarni xushal bo'lgan vaqtida ularni ushtum tutdik. Fa idahum mublisun. Ular butunlay umidsizlardan bo'lib qoldi deydi. Siz gunoh qilib turib, tavba qilmay turib, ana shundaq jazoni yeb turib, o'zingizning dindan chekingan siri, islomdan yiroqlashgan siri, dunyo ishiklari sizga echilgan bo'lsa, darhol tavba qiling. Chunki bu Allohning sizni halokatga yaqinlashtirishi, halokatga qo'yib o'tishi. Alloh sizni shundaq bir ushtum tutadiki, o'shingizni topolmay qolasiz. Shunga har vaqt Allohga tavba qilishni unutmasligimiz kerak. O'zimizning gunohini bilishimiz kerak, e'tirof qilishimiz kerak, uni aqlashni saqlanishimiz kerak. Shundaqla tavba biz kelgan balo musibatlarni ko'tarib o'tadi. Hazrat Ali radhiyallohu anhu balo musibatlar tavba orqali ko'tariladi deydi. Shundaqla gunohlarimizga tavba qilmaslik bizni rizqdan mahrum qo'yadi. Bu haqda payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom: "Innal abda la yahrumu minar rizqi bi dhanbin yusqibuhu." Bir banda qilgan gunohi sababli, tavba qilmaganligi sababli rizqidan mahrum qoladi deydi. Shundaqla tavba bir bandaning Allohdan qo'rqqanligining, qalbining taqvodorligining alomati. Chunki bir gunohni qilgandan keyin Alloh ko'rib turadi, Alloh meni azoblaydi deb darhol Alloh qaytdimi, uning qalbida Allohdan bir qo'rqinish bor, bir taqvodorlik bor degan gap. Bizda mushundaq bir taqvodorlik bo'ladi ekan, Alloh taolo o'ylamagan yerdan bizga chiqish yo'li beradi, o'ylamagan yerdan rizq beradi. Alloh taolo Qur'on Karimda: "Va man yattaqillaha ja'al lahu makhraja." Qanday bir odam Allohdan qo'rqadi ekan, Alloh taolo uningga chiqish yo'li beradi. "Va yarzuqhu min haythu la yahtasib." U o'ylamagan yerdan uningga rizq beradi deydi. Shundaqla gunohlarga tavba qilmaslik, gunohlarga davom qilaverish insonning qalbini dad bosqizadi. Insonning qalbi dad bosgan vaqtida Allohdan qo'rqmaydigan, insondan hayo qilmaydigan bir holat keladi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom hadisda: "Innal abda idza akhta khati'atan nukitat fi qalbihi nuktatun sawda." Agar bir banda xatolik o'tkazsa, uning qalbiga bir qor chekit qo'yiladi. Fa idza huwa naza'a wastaghfara wa taba. Agar u banda gunohidan yenib istig'for aytib tavba qilsa, uning qalbi pokizlanadi. Wa in 'ada zida fiha hatta ta'lu qalbu. Agar qaytsa, ya'ni gunohni qilaversa, tavba qilmasa, qalbining hammasini qoplab mushundaq dod besib ketadi, qordab ketadi deydi. Va shundaqla payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom bu hadisning davomida: "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Balki ular qilgan ishlari sababli ularning qalbi dod besib ketgan degan bu oyatni o'qidi. Demak, inson gunohidan yanmaganligi, tavba qilmaganligi sababli uning qalbi qordab ketadi, dod besib ketadi. Qalbi qordab ketgan vaqtda, qalbi dod besib ketgan vaqtida musulmonning ish faoliyatlari ko'zga sig'maydigan, jannat va do'zaxga qiziqmaydigan, harom yanmaydigan, hayosiz ishlarga ko'ngil tortadigan mana shundaq bo'lib qoladi. Shundaqla gunoh va xatolikqa tavba qilmaslik ikki do'stning oilasini buzib o'tadi va shundaqla chiroyli o'tayotgan oilaning buzilishiga sabab bo'ladi. Bu haqda payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom: "Vallazi nafsu Muhammad biyadi." Alloh bilan qasamki, "Ma tawaddu ithnani fafurriqa baynahuma." Ikki odam do'stlashadi ekan, ikkisining ayrilib ketishining sababi faqat ikkisining birisining o'tkazgan gunohi sababli bo'ladi deydi. Undan boshqa gunoh o'tkazish, gunohga tavba qilmaslikning zini oxiratdan burun bu dunyoda nihoyat ko'p. Masalan, mush
şu dünyada düşmanın üstümüzden galba qilishi, bizning galba qilishimizning kechikib ketishining sabablaridan birisi olsa, şu musulmonning gunohi sababli bo'ladi. Sahobalar galbalar kechikib ketsa, ular o'zlarini tekshiradi. Nerede xato qildik, kimga zulm qildik, kimga aziyat berdik, birovning haqqini yeb soldikmi deb o'zlarining gunohini tekshiradi va shundaqla darhol tavba qilishadi. Agar biz bu nusrat kechib ketmasa bo'ladi, bu zolimlar ustidan bir g'alaba qilsak bo'ladi deydi ekanmiz. Eng avval o'zimizni tekshirishimiz kerak. O'tkazgan gunohlarimizni tunib, ma'naviy haqlar bo'lsa unga tavba qilib, moddiy haqlar bo'lsa uni egasiga qaytarib Allohga tavba qilishimiz kerak. Chunki inson xatolashidi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom hadisda kullu bani adam xatta'un, har qanday odam balasi ko'p xatolashidi deydi. Az emas, ko'p xatolashidi. Xayrul xatta'in at-tawwabun. Ko'p xatolashuvchilarning eng yaxshisi bo'lsa tavba qilguvchilar deydi. Demak, biz xatolik o'tkazgan bo'lsakmi, darhol tavba qilsak, biz eng yaxshi insonlardan bo'lamiz. Va shundaqla Allohning muhabbatiga erishgan insonlardan bo'lamiz. Agar biz xatolashmagan bo'lsak, bizning ismimiz odam emas, farishta bo'lgan bo'ladi. Agar biz xatolik o'tkazmagan bo'lsak, xatolashmagan bo'lsak, Alloh taolo bizni yo'qitib etib, xatolashadigan jonliqlarni keltirgan bo'ladi. Vallazi nafsi biyadihi law lam tudnibun la zahaballohu bikum va la jaa biqaumin yuznibun fayastaghfirunalloh fayaghfiru lahum. Agar sizlar xatolik o'tkazmagan bo'lsanglar, gunoh ishlamagan bo'lsanglar, Alloh sizlarni ketkizib etib, xatolashadigan, gunoh o'tkazadigan bir qavmni keltiradi. Ular xatolashadi, gunoh o'tkazadi. Ondan keyin Allohga tavba qiladi, istig'for aytadi, Alloh ularni kechiradi deydi. Demak, xatolash insonning tabiati. Xatolik bo'lgani u xatolikni tunamaslik, uni aqlash, uningda oxirgacha turib qilish. Inson suvga tushganligi uchun bo'g'ilib qolmaydi, suvdan chiqolmaganligi uchun bo'g'ilib qoladi. Shuning uchun xatolash har bir insonda bo'ladi. Biz ma'sum emas. Muhim bo'lgani shaytonning aldam xaltasiga tushmay, darhol tavba qilish. Shuni Alloh taolo Qur'oni Karimda ya ayyuhallazina amanu tubu ilallohi tawbatan nasuha. Ey Allohga ishongan kishilar, Allohga haqiqiy tavba qilinglar. Sizlar mushundaq Allohga samimiy shaklda tavba qilsanglar, Alloh taolo sizlarning gunohinglarni kechirim qiladi, yomonliqinglarning hammasini o'tib o'tadi. Sizlarni ostidan o'sdan eqib turadigan jannatga kirgizadi. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a. Qiyomat kunida sizlarni rasvo qilmaydi deydi. Shunga rasvo bo'lishni ilgari mohiyatda tavba qilinglar deydi. Tövbe bir musulmon uchun mana shunday ulug' va muhim bo'lg'achqa, shayton bir musulmonning oldini tövbedan tusish uchun har xil hiyla mikr va tuzoqlarni quriydi. Shayton musulmonni tövbedan tusish uchun qo'yadigan eng chong hiyla mikrning birisi bo'lsa, Allohning afusi bilan aldash. Alloh degan kechirimchan, Alloh degan mehribon, bunchalik gunoh qillasini azoblamaydi deb gunohini mang'uzib beradi. Bu sababdan Alloh taolo Qur'oni Karimda "Va la yaghurrannakum billahil gharur." Shayton sizlarni Allohning rahmatidan aldab qo'ymasin. Ya'ni Allohning rahmati kengri, Allohning afusi kengri deb bundaq aldab tövbedan tusab qo'ymasin, darhol tavba qilinglar, gunohinglarni yeninglar deydi. Shuning uchun shaytonningki Alloh degan kechirimchan, bunchalik ishlarga nima bo'ladi, palonimi qilib turadigo deganga o'xshagan bundaq vasvaslarga aldinib tavba qilmaslik va tavbani kechiktirishdan qattiq saqlanishimiz kerak. Ikkinchi hilasi bo'lsa, umid uzdirish orqali tavba qilishni to'sish. Ya'ni shayton bizni sen bunchalik gunoh qilgan tursan, bunchalik ig'ir, qabiy ishlarni qilgan tursan, Alloh seni kechiramdi deb bizni umid uzdirib tövbenin aldını tutsadı. Əməliyyatda Allah Teala əgər bir bəndə tövbe qıldı ekan, Allah'ın keçirənməydiğan, əfu qılanmaydiğan günahı yox. Allah şu dərəcədə büyük ki, bir insanın günahı onun aldıda dənizə düşkən bir tamçığa oxşaydı. Yeter ki, o bəndə səmimi tövbe qılsın, Allah Subhanahu wa Taala həmmə günahlarını əfu qıladı. Allah Teala Qur'an-ı Kerimdə "Qul ya ibadiyellezina asrafu ala anfusihim." Ey Muhammed, özgü zulm qılğan, yəni hər xil günahlarını işləb, ağır günahlarını işləb, özgü zulm qılğan bəndələrimə etqin ki, la taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetini ümit üzmənlər. İnnehu yaghfiruz-zunuba cemi'a. Allah bütün günahlarının hamısını əfu qılıdı deydi. Yəni Peyğəmbərimiz Muhammed əleyhissalam arqalı Allah Taala bütün günahlarını əfu qıldığanlığını bizlərə bir işarət verdi. Şunun üçün əsla və əsla şeytanın aldam xaltısına düşüb mən bunçilik günah qıldım, həm də üzümni aldımay. Allah məni əfu qılmaydı o deb qat'i oylamaylı. Qançilik günah qılğan bolmang, o Allah'ın əfusu aldıda heç nəsə emas. Ən mühimi tövbənin həqiqi və səmimi bo'lişi. Bundaqda həqiqi, səmimi bo'lgan tövbə qandaq bo'ladi? Oldin şunu bilishiniz kerakki, tövbə bir musulmonga nisbatan, gunohkor bandaga nisbatan u bir jihad. Ya'ni shayton bilan ilib beradigan jihad. Unda bo'lgan ekan bu jihad unda oson bo'lmaydi. Jarayon talab qiladi, vaqt talab qiladi. Shunga siz bir gunohdan qo'l uzmoqchi bo'lsangiz, bir yomonlikni tashlamoqchi bo'lsangiz, Allohga qaytmoqchi bo'lsangiz, oldidan bu bir jihad, buniga vaqt ketadi. Men bir qancha qatim sinayman, bir qatimda bo'lmasligi mumkin degan bu ideyani qilingizda hozir qilishingiz kerak. Agar unda qilmay, bir qatim tövbə qilib, ikkinchi qatim yana gunoh qaytib qolsangiz, men tövbə qilinmagudakma deb o'ylab qolasiz. Amniyatda hamma odam mana shundaq tövbə qilmoqchi bo'lsa qiynaladi, azoblanadi, ammo bel quyatmagan odam eng oxirida g'alaba qiladi. Shuning uchun tövbə bir kurash, bir mujodila. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom bir banda gunoh qildi, ondan keyin mening gunohlarimni afu qildigan Robbim bor deb Allohga tövbə qildi, ondan keyin yana gunoh qildi. Yana tövbə qildi, yana gunoh qildi, yana tövbə qildi. Har qatimda Alloh taolo uni afu qildi deydi. Demak, gunoh qilish niyat bilan emas, samimiy shaklda Allohga tövbə qildi ekansiz. Ikkinchi qatim u gunohni qilib qolsangizmi, yana tövbə qilish fursatingiz bo'ladi. Uchinchi qatim qilib qolsangizmi, yana tövbə qilish fursatingiz bo'ladi. 100
100 qatim qilib qolgan bo'lsangiz-mu, agar siz gunohga yenish niyatingiz bilan qilgan bo'lmasangiz, Allohga tavba qilish fursatınız bo'ldi. Shuning uchun necha qatim kendingiz yenib qolgan bo'lang, qat'iy ümitlanmang, yana tavba qilishda ching turing. Chunki siz ana shunday takror gunoh qilib turibmi, yana tavba qilsangiz, Alloh taolo mening bandam gunoh qildi, lekin gunohini kechiradigan bir Robbining bor ekanligini bildi deb sizning gunohlaringizni afv qiladi. Shundaqla tavba qilishda, gunohdan qo'l uzishda eng muhim ishlarning birisi atrofimizdagi muhit va aralashgan kishilar. Agar siz bir ishdan qo'l uzmoqchi bo'lsangiz, haqiqiy niyat bog'lasangiz, agar sizga u gunohga undiganlar muhit bo'lsa va yoki do'st bo'lsa, siz u gunohdan qo'l uzib bo'g'uchilik, u do'stdan, u muhitdan ayriling. Sizning tavba qilaman deb eng yaqin do'stlaringizdan ayrilganligingiz va shundaqla yashab o'sgan muhitingizdan ayrilganligingiz u bir hijrat. Chunki payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom al-muhajiru man hajara ma nahallohu anhu. Haqiqiy muhojir degan Alloh to'sgan ishlarni tashlagan odam deydi. Ya'ni siz Alloh to'sgan ishlarni tashlayman deb yurtingizdan ayrilgan bo'lsangiz, yaqin do'stingizdan ayrilgan bo'lsangiz, siz bir hijrat ustida. Shundaqla siz jihad ustida. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom al-mujahidu man jahada nafsahu. Haqiqiy mujahid o'zining nafsi bilan jihad qilgani dedi. Ya'ni gunohdan qo'l uzishda, harom ishdan qo'l uzishda nafsingiz bilan kurash qilganligingiz bu sizning jihadingiz. Shuning uchun gunohingizdan qo'l uzish, tavba qilish uchun yurtingizdan ayrilish kelsin, do'stlaringizdan ayrilish kelsin, bundan qat'iy ikkilanmang. Siz hijrat va jihad ustida. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomdan naql qilingan hadisda bir odam bor ekan, bu odam 99 odamni o'ldiribdi. Ya'ni 99 odamning jiniga zamin bo'lgan, mana shunday ig'ir gunohni o'tkazibdi. Ondan keyin bu odam men tavba qilay deb bir odamning qashiga beribdi. Va u odamdan men 99 odam o'ldirdim, endi mening gunohim afv qilinamdi debdi. Bu odam afv qilinmaydi debdi. Bu odam unda qo'sa men seni o'ldirib, taylig'in 100 odamni o'ldirgan bo'lay deb bu odamni o'ldirib o'tibdi. Ondan keyin bu odam men yana tavba qilay deb yurtidagi eng olim odamni so'rab izlab, uning qashiga berib men 100 odamni o'ldirdim, mening gunohim afv qilinamdi debdi. Bu olim, "Hey, sen bilan Robbingning o'tirisiga tavbaning o'tirisi kimmi to'siyalsin? Albatta Alloh taolo tavba qiladi. Lekin sen paloni shaharga borgan, bu yerda kishilar taqvodor, Allohga ibodat qiladigan kishilar, sen ular qo'shilib ibodat qilgin" debdi. Ya'ni sen gunohdan qo'l uzishing uchun yurtingni tashlagin, muhitini almashtirgin debdi. Bu odam haqiqiy tavba qilg'usi bo'lganligi uchun bo'ladi deb boshqa bir yurt qarab minibdi. Lekin bu odam yo'lning o'tirisiga kelgan vaqtida ajali tushibdi. Bu odamning jannatga olish uchun rahmat farishtasi va azob farishtasi tang kelib qopti. Rahmat farishtasi debdi, bu odam tavba qilgan, shundaqla tavba qilish uchun mangan debdi. Azob farishtasi, bu odam hayotida yaxshi qilib boqmagan, shuning uchun jannatni men olaman debdi. Mana shu vaqtda Alloh taolo yana bir farishtani avatib hukm chiqarishga buyuribdi. Alloh avatgan farishta bu odamningki ikki shaharga bo'lgan musofasini o'lchanglar. Agar tavba qilib bormoqchi bo'lgan shahar yaqin bo'lib qolsa, jannatni rahmat farishtasi olsin. Agar u gunoh ma'siyat o'tkazgan shaharga musofasi yaqin bo'lib qolsa, azob farishtasi olsin debdi. Natijada o'lchigandan keyin bu odamning musofasi tavba qilib bormoqchi bo'lgan shaharga yaqin kelibdi. Shunda qilib bu odamning jannat rahmat farishtasi olibdi. Bu ishonchlik hadis bo'lib, bu hadisdan bizning o'rganganimiz, demak bir odam ana shunday 100 odam o'ltirgan bo'lsa-mu, haqiqiy tavba qildi ekan, samimiy tavba qildi ekan, tavba qilish yo'lida badal to'lashdan yanmaydi ekan, Alloh taolo uning gunohini cho'qim afv qiladi. Shuning uchun samimiy tavba qilsangiz, Alloh sizning butun gunohlaringizni afv qiladi. Samimiy tavbaning birinchi sharti yuqorida o'tganimizda qalbidan haqiqiy pushaymon qilish. Shundaqla ikkinchi qatim u gunohni qilmaslikka iroda bog'lash, ondan keyin Allohga yaldirib duo qilish, Allohga istig'for aytish va shundaqla imkon bo'lsa gunohi qarta kafarat bo'lish uchun yaxshilarni ko'p qilish. Ya'ni qalbingizda ilgari qilgan gunohlaringizga haqiqiy samimiy shaklda pushaymon qilib, ikkinchi qatim qilmaslikni niyat bilan Allohdan tilishingiz, Allohdan afv tilishingiz, mana bu haqiqiy samimiy tavba. Siz mana shunday tavba qilgandan keyin ikkinchi qatim u gunohga yiqilishmasangiz, tavbangizning qabul bo'lganligining bir alomatini ko'rgan bo'lasiz. Undan keyin ish harakatingiz o'zgarish bo'lgan bo'lsa, bu sizning tavbangizning qabul bo'lganligining yana bir alomati. Undan keyin ilgari hayotingiz qarta bir pushaymonlik, eshinish tuyg'usi bo'lsa va shundaqla tavba qilgandan keyingi hayotingiz qarta rozimanlik bo'lsa, bu sizning tavbangizning yana bir qabul bo'lganligining alomati. Alloh taolo hammamizni tavba qiladigan, o'zi yaxshi ko'radigan, gunohlarimizni afv qilgan bandalarning qatoridan qilsin.